O'zbek san'at vakillari orasida ijoddan tashqari boshqa sohalarda ham faoliyat yuritadiganlar bisyor. Ular hunarli ekanligidan faxrlanishadi va ijoddan tashqari bu faoliyat turi bilan ham shug'ullanishadi. Keling, san'at vakillaridan oshpaz, nonboy va surdo tarjimoni bo'lishlariga nima sabab bo'lgani haqida so'rasak. Rana Shodiyeva o'zbek kinosidagi eng mahoratli aktrisalardan biri hisoblanadi. U suratga tushgan Vatan, Qo'rg'oshin, Baron va Berlin Oqqo'rg'on filmlarida muvaffaqiyatli rollarni ijro etgan. Shu bilan birga u imkoniyati cheklangan insonlarga ko'mak berish maqsadida Mehrli qo'llar yoshlar va bolalar markazini tashkil etgan. Surdo tili oilamiz uchun yangilik emas, deydi aktrisa. Chunki dadamning eshitish qobiliyati bilan bog'liq nuqsoni bo'lgani uchun bolaligimizdan bu tilni o'rganishga va u orqali dadam bilan erkin muloqot qilishga harakat qilganmiz. 2003-yili 3 oylik kursga qatnadim va surdo tarjimoni mutaxassisligini egalladim. Hozirgi kunda bu tilda muloqot qilishga qiynalmayman. Hatto farzandlarim ham buni o'rganishgan. Bolaligimdan imkoniyati cheklangan insonlarga befarq bo'lmaganim uchun qo'llar yordamida gaplashamiz nomli tashkilotni yo'lga qo'ygandim. Undan keyin uning qamrovi yanada kengaydi va mukammallashib, eshitish, ko'rish, gapirish bilan bog'liq imkoniyati cheklangan bolalar va yoshlar tashkilotini tuzdik. Hozirgi kunda rahbarligimdagi Mehrli qo'llar yoshlar va bolalar markazi imkoniyati cheklangan qatlam vakillarining hayotga moslashuvchanligini oshirishga o'z hissasini qo'shmoqda, deydi aktrisa Rano Shodiyeva. 2001-yili kino olamiga kirib kelgan Sug'diyona Azimova 10dan ortiq muvaffaqiyatli film va seriallarda suratga tushgan. Ammo u aktrisalik bo'yicha hech qanday mutaxassislikka ega emas. U 15 yillik tajribaga ega ayollar stilisti hisoblanadi. Bolaligimdan sartaroshlar faoliyatiga qiziqqanim uchun shogirdlikka tushib, sohaning sir-asorlarini o'rganganman, deydi aktrisa. Stilistik faoliyatimni 2007-yilda boshlaganman. U paytlarda aktrisa bo'lishni xayolimga ham keltirmagandim. Bu sohada 15 yil faoliyat yuritgach, bu yildan boshlab sog'lig'im sabab biroz tanaffus qilishga majbur bo'ldim. Tik oyoqda turishga qiynalyapman. Shu bois asosiy e'tiborimni seriallardagi ishtirokimga qaratdim. Hozirgi kunda 2 ta serialda suratga tushyapman, deydi aktrisa. Sug'diyona Azimova. Osmondagi bolalar filmidagi Hamdam roli bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan Muzaffar Sa'dullayev ham professional aktyor emas. 1994-yili tog'am nabiralarning kattasi temirchilikni o'rgansin deb Chorsu bozoridagi ustaga shogirdlikka bergan. 5 yil davomida temirchilikning sir asrorlarini o'rgandim. Maktabni tamomlagach buxgalteriya sohasi bo'yicha tahsil oldim. Hozir Chorsudagi tunika bozoridagi rastalarning birini band etganmiz. Kinosyomkalar har doim ham bo'lavermaydi, ammo qozon har kuni qaynashi kerak. Shu bois o'tgan vaqt mobaynida tunikachilikdan uzoqlashmaslikka harakat qildim. Nasib etsa 2 ta proyektda chala ishim bor. Ularni tamomlasam, san'atdan butunlay ketishga qaror qilganman, deydi Muzaffar Sa'dullayev. Aktrisa va kinoprodyuser Yorqin Oyg'oziyeva farzandim 2 dubanlik va O'jar kelin kabi filmlardagi muvaffaqiyatli rollari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish. U salomatligidagi muammo sabab fizioterapiya mutaxassisligini ham egallagan. Boshdan o'tkazgan tabib deb bejizga aytishmaydi, deydi aktrisa. Avvaliga onam, undan keyin o'zim umurtqa bilan bog'liq xastalikka chalinganmiz. Shundan keyin fizioterapiya sohasini o'rganishga qaror qilganman. Hozirgi kunda 10 yillik tajribaga ega davolovchi massajistman. Hunarli odam och qolmaydi deb bilganim uchun shu kungacha tikuvchilik va qandolat mahsulotlarini tayyorlashni ham o'rgandim. Kino syomkalar yo'q paytda to'ylar uchun buyurtma tortlar ham pishirib sotganman, deydi aktrisa Yorqin Oyg'oziyeva. Ozod Shukurlayev Zo'r TV telekanalining stand-up ko'rsatuvi orqali tomoshabinlar e'tiboriga tushgan. U hozirgi kunda partnyori Maftuna Shokirova bilan hamkorlikda Instagram uchun vaynlar tayyorlamoqda. Uning sahifasini 644 ming obunachi kuzatadi. O'tgan yili Toshkent tibbiyot akademiyasini tamomladim. Mutaxassisligim bo'yicha jarrohman. Hozirgi kunda xususiy klinikalarning birida plastik jarroh sifatida faoliyat yuritaman. Ikki ishim bir-biriga xalal bermaydi, deydi Ozod Shukurlayev. Aktrisa va teleboshlovchi Shahzoda Muhammedova aslida kino sohasiga libos ustasi sifatida kirib kelgan. Ammo unda filmlarda suratga tushish ishtiyoqi ham baland bo'lgan. Tundan tonggacha filmidagi ishtirokidan so'ng tomoshabinlar uni aktrisa sifatida kashf etishdi. Ammo u aktrisalikdan tashqari milliy va xalqaro moda festivallarida ishtirok etadigan mahoratli dizayner hisoblanadi. U Italiyaning Milan shahrida o'tkazilgan Milan Fashion Week xalqaro moda haftaligida ham ishtirok etgan. Bolaligimdan dizaynerlik sohasiga qiziqqanman. Maktabni bitirgach, Binkov nomidagi Respublika rassomlik kollejida tahsil olganman. Ammo yaqinlarim tavsiyasi bilan Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida ham tahsil olishimga to'g'ri keldi. Ammo diplom bo'yicha ishlay olmadim.
Otamning orzularini amalga oshirish uchun meros qolgan binoda ilk dizaynerlik uyimni tashkil qildim. Albatta, buni amalga oshirishda buvim va onam ko'maklashdi. Hozirgi kunda dizaynerlik uyi ancha kengaygan. Turmush o'rtog'imning taklifi bilan alohida bino ham tashkil etdik. Shahzoda Muhammedova dizaynerlik uyining viloyatdagi filiallari ham tashkil etilgan, deydi aktrisa Shahzoda Muhammedova. Malika Rahimova 2017 yildan buyon O'zbek davlat drama teatrida faoliyat yuritadi. U otasining qizi Sabai Sayyor, Jamila, Ming bir kecha spektakllarida bosh rollarni ijro etgan. Chingiz Aytmatovning 90 yilligiga bag'ishlab Aytmatov va teatr xalqaro teatr festivalida Jamila festivali bilan qatnashib, yilning eng yaxshi ayol roli uchun mukofotlangan. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida shartnoma asosida o'qiganman. 2-kursda moliyaviy qiyinchiliklar sabab ishlashimga to'g'ri kelgan. Bolaligimdan kriminal sohaga qiziqqanim uchun o'zimni shunga yaqin sohada sinab ko'rganman. Kameralar orqali o'g'irlik holatlarini aniqlash bilan shug'ullanardik. Ishimiz juda qiziq edi. Bo'lim boshlig'imiz Ergash Komilov sizga mos ish bor dedi. Afsuski, o'sha paytda diplom spektakliga tayyorgarlik ko'rayotganim uchun ishni rad etishimga to'g'ri keldi. Institutni tamomlab, teatrga ishga bordim. Afsuski, bo'sh ish o'rni yo'qligini aytishdi. Ergash Komilov bilan bog'lanib, yangi ish haqida so'radim. Ish u qadar qiyin emasligini va 3 kunda bir marotaba ishga borishim kerakligini aytdim. Malika Rahimova hozirgi kunda Toshkent markaziy vokzalida nozir va O'zbek davlat drama teatrida aktrisa sifatida faoliyat yuritadi. U yo'lovchilar xavfsizligiga javob berib, ularning hujjatlari va yuklarini nazoratdan o'tkazadi.